Bunda o'ylab qarasam bor, zamon вообще o'zgarib ketibdi-yu. Masalan, rahmatli Do'damning tanishlari bor-da, glavvrach, hokim, qaysidir zavodning direktori, mana adamning ham tanishlari, GAIning kattalari, SMB, boshqa narsa, o'qituvchi, kerak paytda poliklinika katta joylarda ishlaydigan tanishlar. Nima meni tanishlarim bunaqa? Bangi qanaqadir. Ishsiz, kirakash, xbetchi. Bittasi вообще chala trader. Qachondir soqqa ko'taraman deb umid qilib yuribdi, lekin hech qachon soqqa ko'tarmagan. Bitta og'ayning ishi вообще faqat reels tashlash kimgadir, tushunasizlarmi? Nima bo'lyapti tanishlarimga? Men bu qarab katta tanishlar yo'qmi? Bitta menda shunaqami? Yo'q, qanaqa takalini ham mana sal bundoq bo'lib qolganmi? Ozgina bundoq qoqilib tushganmi bir omad berilayotgan paytda. Bir talqovay bir odam chiqmadi hech kimdan, bor bizda bor.